Koronavirus bilan kurashishda yana bir ilmiy yutuq. Bu safar AQShning Novavax shirkatidan. Kompaniyaning Britaniyada o'tgan sinov natijalari koronavirusning yangi Britaniya shtammiga qarshi samarali ekanligini ko'rsatdi. Sinovlarda Britaniya bo'ylab 15 mingdan ortiq ko'ngilli ishtirok etdi. Qayd qilingan COVID-19 holatlarining yarmidan ko'pi yangi variantga oid bo'ldi. Bu juda ham muhim, chunki biz bu vaksina ham eski ham yangi shtammga qarshi samarali ishlay olishini ko'rsata oldik. U original COVID-19 ga nisbatan 96% samarali bo'ldi va yangi shtammga nisbatan esa 86%lik natijani ko'rsatdi. Alohida sinovlar vaksina Janubiy Afrika shtammiga qarshi ham yaxshi ishlashini ko'rsatdi. Bu g'aroyib natija. Novavax vaksinasi virusning ham Britaniya variantiga, hamda Janubiy Afrika variantiga nisbatan o'ta samarali ekanligini ko'rdik. U T-saytda ishlab chiqildi. Biz nafaqat uning xavfsiz va samaradorligini isbotlash uchun sinadik, balki o'zimizda ishlab chiqardik. Endi Britaniyadagi insonlar hayotini saqlab qolishimiz mumkin. Novavax vaksinasi sinovida o'zi ham ishtirok etgan Britaniyaning vaksina bo'yicha mas'uli Nadim Zahavi umidbaxsh natijalardan baxtiyor ekanligini va u regulyatorlar tomonidan tasdiqlanishini kutayotganini aytdi. Britaniya yangi vaksinaga 60 million dona buyurtma bergan. Britaniya Pfizer yoki AstraZeneca vaksinalari birinchi dozasi bilan allaqachon 7.5 million odamni emladi. Yangi vaksina ommaviy emlashda katta dastak bo'lishi kutilmoqda. Ammo vaksinani tasdiqlash va buyurtma qilish jarayoni sekinroq kechayotgan Yevropa ittifoqida tortishuvlar davom etmoqda. Yevropa ittifoqi yetishmovchilik sabab AstraZeneca'ni Britaniyadan olishni istamoqda. Ittifoq regulyatori tez orada AstraZeneca vaksinasini tasdiqlashi kutilmoqda. Pfizer vaksinasini qo'llayotgan Germaniyada esa Milliy vaksina qo'mitasi AstraZeneca emdorisi yetarli samarador bo'lmaganligi uchun 65 yoshdan oshgan insonlarga qo'llanmasligi kerakligini tavsiya qildi. Ammo Britaniya hukumati buni keskin rad qildi. Rasmiylarimiz Oxford AstraZeneca juda yaxshi va samarador deb hisoblashini aniq namoyish qildi. Ular bu vaksina barcha yoshdagilar uchun samarali va barcha yosh guruhlar immun tizimida yaxshi natija berdi deb hisoblaydi. AstraZeneca vaksinasi 65 yoshdan o'tganlarga qanday ijobiy ta'sir qilishi borasida dalillar yetarli emas, ammo Britaniyaning yetakchi olimlari u kuchli himoya hosil qilishiga amin ekanligini aytishmoqda.